Dunyoda puli ko'p odam zo'r yashaydi, oxiratda savobi ko'p odam yaxshi yashaydi. Savob nima edi? Ikki xil ish katta savob, ikki xil ish katta gunoh. Bu savob Xudo qil degan ishlarni qilish katta savob. Xudo qilma degan ishlarni qilmaslik katta savob. Masalan, ichimizda hozir nasha chekmaydiganlarga savob yozilyapti. Chekayotganlarga katta gunoh yozilyapti. Zino qilmaydigan bolalarga timboli hozirgi zamonda imkon sharoit %100 zo'r bo'lib turgan paytda hamma gunohlarga shu zinoni qilmay yurgan yoshlarga katta savob kunda yoziladi. Nimaga? Bugun shuni qilsa bo'larmidi? Ha, bo'lardi. Qilmadimi? Ha, savob. Ertaga alo deb uyushtirib qilsa bo'larmi shu ishni? Qilmadimi? Savob. Qumor o'ynasa bo'larmidi? Ha, o'ynamadi, savob. Kayf qilsa bo'larmidi? Ha, qilmayaptimi? Savob. Birovni bururib, tishlarni to'kib qo'ysa bo'larmidi? Ha, bo'lardi. To'kmadimi? Savob.